Xo'p, keyingi savolni ko'ramiz. Bu test savolidan 72-raqam bilan berilgan. Xlorid kislota, natriy gidroksid miqdorlari teng bo'lgan eritmalar aralashtirilganda quyidagi xususiyatlardan qaysi biri saqlanib qoladi deyapti. Raksan yozib olaylik. Xlorid kislotamiz bor. Bunga natriy gidroksid ta'sirlashyapti. Demak, neytrallanish reaksiyasi ekan. Natriy xlorid va suv. E'tibor beringlar, xlorid kislotamiz kuchli elektrolit, natriy gidroksidimiz ham kuchli elektrolit. Hosil bo'ladigan tuzimiz ham iyonlarga dissotsiyalanadigan suvda eruvchan tuz. Demak, u ham kuchli elektrolit. Endi bular teng mol miqdorda olingan ekan. O'zi reaksiyamiz ham kakras 1:1. Reaksiyamizni o'zi 1:1 bo'lganida ikkalasi teng mol miqdorda olinsa, hech qaysi moddadan ortib qolmaydi. O'shani hisobiga bizda hosil bo'ladigan tuzimiz eritmani muhitini belgilab beradi. Natriy xlorid bu kuchli kislotada qoldig'i va kuchli asosdan tashkil topgan tuz. Shuni inobatga oladigan bo'lsak, bizda eritma muhiti neytral bo'ladi. Kislotali yoki ishqoriy emas, chunki dastlabki moddalardan ortib qolmadi. Demak, natriy xlorid bu neytral muhit beradi. Nima saqlanib qoladi bu holatda? Xlorid kislotasi elektrotokini yaxshi o'tkazardi, natriy gidroksidi ham elektrotokini yaxshi o'tkazardi. Demak, hosil bo'ladigan natriy xlorid ham kuchli elektrolit bo'lganligi uchun u ham elektrotokini yaxshi o'tkazadi. Xulosa, demak, bizda saqlanib qoladigan xususiyat faqatgina elektr o'tkazuvchanlik. Demak, elektr o'tkazuvchanlik degan javob faqat uchini o'zi berilgan javob B varianti kelgan. Javobimiz B bo'lar ekan. Endi bu savolni tushungan bo'lsak, 76-savolga ham qaraylik. Bu yerda faqat birozgina boshqacharoq ko'rinishda kelgan. Tuz o'zgaryapti, moddalar o'zgaryapti. Sulfat kislotasi keldi, xlorid kislotasi o'rniga H2SO4. To'g'rimi? Xo'p, ta'sirlashdi natriy gidroksid bilan. O'z reaksiyasi nechigini ich ketardi? Natriy sulfat plus suv hosil bo'lsa, demak, natriyni oldiga 2 qo'ysak, suvni oldiga 2 qo'ysak, reaksiyamiz tenglashadi. Bu holatda teng mol nisbatda olinmoqda, lekin tuzlar dastlabki reaksiyaga kirishayotgan moddalarimiz teng mol nisbatda turmayapti, to'g'rimi? Biz modda miqdori ko'p bo'yicha olsak, aytaylik, reaksiyaga 2 mol 2 moldan olingan deymiz. 2 mol 2 moldan olingan. Shunda natriy gidroksiddan 2 mol sarflanadi va hech nima ortib qolmaydi, 0. Demak, bu reaksiya bo'yicha 2 mol sarflansa, sulfat kislotasidan 1 mol sarflanmoqdi-yu, to'g'rimi? 1 mol sarflandi, demak 1 ortib qoldi. Ortib qoldi. Shunda endi boyiga elektr o'tkazuvchanlik xususiyati qanaqa saqlanib qolishini men tushuntirdim. Demak, sulfat kislotasi kuchli elektrolit, natriy gidroksidi kuchli elektrolit va hosil bo'ladigan natriy sulfat ham kuchli elektrolit. Demak, moddaning elektr o'tkazuvchanligi saqlanib qoladi. Lekin, yana qo'shimcha ravishda bizda sulfat kislotasi ortib qoldimi? Sulfat kislotasi, demak, bu kuchli kislotasi bo'lganligi uchun eritmani muhitini kislotali tomonga o'zgartiradi. Shunda qaysi xususiyatlar saqlanib qoladi deganda, bizda kislotali xususiyati va elektr o'tkazuvchanlik xususiyati saqlanib qoladi derkanmiz. Va bu ikkalasi kelgan javob D varianti kelgan. D javobni olar ekanmiz. Shotda yana yordam tariqasida aytib o'tay, agar natriy gidroksiddan ortib qolganda nima bo'lardi? Natriy gidroksiddan ortib qolganda biz aytardikki, eritmamizda ishqoriy muhit saqlanib qoladi va bu asoslik xossasi deymiz. Asoslik xossasi va elektr o'tkazuvchanlik degan javob bo'lar edi. Endi bu hozir bizani savolimizga taalluqli emas. Agar shunaqa bo'lsa deb aytaman. Demak, 76-savolning javobi 1 bilan 3, ya'ni D variantini olar ekanmiz.